Assalomu alaykum. Alloma Zamaxshariy degan bir zot o'tganlar. Arab tili grammatikasi bo'yicha benazir olim. Tarixda Alloma nomini olgan kamsonli ulug' shaxsiyatlardan. U kishini do'sti hajga ketadi. Hozir ko'ryapsizlar, hozir bilib turibsizlar, juda ko'p mo'min musulmonlar Arafotda Alloh taologa tavba tazarru ibodat bilan mashg'ullar. Mana shu kunlarda ular haj amallarini, zimmalaridagi farzlarni bajarmoqdalar. Alloma Zamaxshariy do'sti hajga ketgan vaqtda unga maktub yozadi. Unga bir nido ma'nosidagi she'r yozadi. Bu she'r o'zlarining yaqinlari, ko'p mo'min musulmonlar haj ziyoratiga ketganda u joylarga bora olmasdan ortda qolib, ularga havas bilan o'sha joylarga shavq va zavq bilan qolgan insonlarni dilidagi bir so'zlar desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Alloma aytadi, bir qasida yozgan, undan ba'zi bir baytlarni keltirib o'tamiz. فإذا أفضت إلى المحصب من منى حيث الجماهير بالجمار حواصب فاذكر أخا يرمي بجمرة قلبه أم كنتم الحضار وهو الغائب وإذا شغلتك زمزم لهثا فقل ليت الخوارزمي منه شارب ليت الخوارزمي منه شارب وإذا استلمت الركن في غسق الدجى ولثمت صفحيه ودمعك ساكب فاستوهب الرحمن أجرامي وقل هب للفقير ذنوبه يا واهب. Yani minodar muhassabga tushgan ey do'stim, odamlar toshlarni yig'ib shaytonga tosh otgan vaqtda toshni otib muhassabga, ya'ni Makka tarafga qarab yurib tavofni bajarish uchun ketayotgan ey do'stim, sizlar u yerda shaytonga tosh otyapsizlar. Men bu yerda qalbimni shaytonga tosh qilib otyapman. Bu yerda qolib, sizlar u yerda turganingizda, u yerdan g'oyib bo'lib, bu joyda qolib, o'zining qalbini, yuragini shaytonga tosh qilib otayotgan bir do'stingni eslagin. Eslab qo'ygin duoda. Qachon Zamzam seni mashg'ul qilsa, chuqur nafaslar bilan. Zamzamni qonib qolib, maza qilib, chuqur nafas olib ichayotgan vaqtingda eslagin va aytginki, shoyat Xorazmiy ham mana shundan kelib ichsa degan. Xorazmiy do'stim ham, Zamaxshariy Abul Qosim ham shu yerlarga kelib, shu yerlardan Zamzam ichsin deb Xudoga duo qilgin. Rukni Yamoniyni tun kechalarida, tun qorong'usida ushlagan vaqtingda, uni ikki tarafini o'pgan vaqtingda ko'zlaring damuka sakibu, ko'z yoshlaring oqib, o'sha Hajarul Aswadni yoki Rukni Yamoniyni ikki yuzini o'payotgan vaqtda Rahmondan mening gunohlarimni bag'ishlashini so'ragin. Va aytginki, bu faqir Abul Qosimga gunohlarini hiba qilib bag'ishlagin, ey vohib, ey gunohlarini bag'ishlovchi zot deb menga mana shu eslab, meni ham eslab shu gaplarni aytgin deb turib do'stiga xat yozadi. Alloh taolo hojilarimizni qilayotgan ibodatlarni qabul aylasin. Bizlar ham ulardan so'raymizki, yaqinlarimiz, do'stlarimiz ko'rayotgan bo'lsalar, bizlarning haqlarimizga ham mana shunday duolarni qilsinlar. Alloma Zamaxshariyning duosi ijobat bo'ldi. Balki do'stini duosi ijobat bo'ldiki, keyinchalik Zamaxshariy uzoq yillar davomida o'sha joyda Masjidul Haromda yashadilar va hatto Jorulloh, Allohning qo'shnisi degan muborak bir laqabga ega bo'ldilar. Barchangizga Arafa muborak bo'lsin. Kirib kelayotgan Eid al-Adho, Eid Qurbon muborak bo'lsin. Keyingi yillarga mana shunday bayramlarga salomatlikda, ofiyatda, xotirjamlikda, tinchlikda, xursandchilikda, zafar va amniyatda yetib borish hammamizga nasib qilsin. Butun dunyo tinch bo'lsin. Muborak mana shu jonajon vatanimiz ham o'zi tinchlik, ofiyatda bo'lishligini Alloh taolo o'zi muvaffaq aylasin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.